shahboz xo'jamurodov degan birodarimiz assalomu alaykum ustoz hizbiylarning maqsadi nima ne, nega qamashgan ularni ne debdilar shu joyda bir siyosiy masalalar haqida gaplashamiz yaxshilab quloq sotib solib turinglar ko'p joyda eshitmagan masalalar haqida ba'zi sintez analizlarni ham gapirib beraman sizlarga bir ming to'qqiz yuz yigirma to'rtinchi yilda xilofat usmoniy sultonligi bekor qilingan va buni amalga oshirgan angliya va angliyaning oilalari ichida e, bir qancha odamlar e, rotchard oilasi bor rokafeller oilalari bor qadimgi voqealar birinchi jahon urushida katta mablag' bilan chiqqan oilalar bor va sionizm tashkilotini qurgan o'sha şey karassoga o'xshagan e, tiyodor harzelga o'xshagan sionist tashkilotlarining qo'llari bor bular o'sha yangi dunyo e, tashkil qilish uchun juda katta mablag'ni to'plab harakat qilishgan e, usmoniy sultonligining ichida gazetalar axborot markazlari e, keyin ichkaridan iç, iç, armaniylarga e, qo'zg'olon qilishlik uchun usmoniy sultonligini mutlaqo tinch uxlashlikka qo'yishmagan qo'ldan kelgan hamma narsani qilishgan o'sha bizdagi jadid harakatlarini bir uchi o'sha turk sultonligini ichidagi jon turklar deydi ittihodchilar deb aytadi ularni o'shalarga aloqasi bor ular ziyolilik yevropalashish yevropa madaniyati bilan usmoniy xilofatini ag'darish g'oyasini moliyalashtirishadi hamma ishni qilishadi keyin haqiqatda bularni kuchi yetmay qolgandan keyin turkiya ota turk ya'ni ota turkning nima deymiz komandasi turkiyani mustaqil deb e'lon qiladi parlamentar davlat sifatida shakllantiradi fransiyadan qonun qoidalar olib keladi jhp partiyasini tuzadi va turkiyaga tegishli bo'lgan juda katta miqdordagi chegaralar o'zgartiriladi dunyo umuman boshqa aborotga aylanadi bo'ldi sulton davridagi barcha mahkamalar yopiladi qozilar ketadi hammasi madrasalar hammasi taqibga olinadi u paytdagi katta katta imkoniyatlar hammasi yahaynas oyatini tajallisi ko'rinadi keyin nima bo'ladi o'ttiz bir ming to'qqiz yuz o'ttiz uchinchi yil adashmasam parlamental e, ya'ni e, majlisda ota turkni so'zi söz, bor otaturk gapiradi ota turkning gapi o'sha şey, maxfiy bo'lgan orqadan moliyalashtirib usmoniy sultonlikni ag'dargan tashkilotlarni maqsadlariga zid gapiradi bu nima ular izroildan yer so'raydi avvalgi sultonlikdan abdulhabiddan so'rashgan karasso kelib so'ragan teodor tdrharz kelib so'ragan manga izroildan yer bering tashqi qarzlaringizni e, hammasini yopamiz sizga e, tanqid maqolalar yozayotgan barcha matbuotlarni sizni maqtab yozishlikka kafolat ke, beramiz qizil xalifa qizil sulton degan gapni ishlatmaymiz qizil degani qonxo'r degani qattiq diktator degan gapni yozishardi ya'ni o'sha paytdagi odamlarni ko'rsangiz mana bugun ukrainaga ge o'tirib olgan bittasi shvetsiyada bittasi turkiyaga bittasi boshqa joyga o'tirib olib o'zini mamlakatini zolim tog'ut deb gapirayotganlar boru o'sha paytda ular sultonni qizil sulton qizil bular qonxo'r odamlarni e, yo'q qilib yuboradigan deb yozishardi ya'ni buni moliyalashtiradigan orqasidagi ah, texnik kadrlar ular ular aytib turadi mana shularni to'xtatamiz bizga yer bering deganda de, daf bo'lzil degan safil degan ko'zimdan yo'qol degan usmoniy saltanatning yerlari qon bilan olingan o'zini narxida qaytariladi degan pulga sotmaymiz degan abdulhamid o'zi hayotida aytadi umrimda bitta narsaga umid qilaman mana shu gapni gapira olganimga ollohni huzurida ajr umid qilaman degan va o'sha sultonlik ag'anaganda karasso kelib xat beradi sizni yahudiy jamoalari sulton bo'lib o'tirishingizni xohlamaydi deb xatni beradi xatni olganda xalifa aytadiki meni menimcha turklar emas yahudiylar xohlamayapti shekilli deydi misol uchun debman bu o'yinlarni tagida bir ishoralarni aytyapman keyin nima bo'ldi yigirma to'rtinchi yilda bo'ldi sultonlik suqut bo'ldi bu suqut uchun sultonlikni usmoniy sultonlik katta bitta imperiya islomiy birlik ittihod parchalandi kim qarsakchi oldi saudiya qarsakchi oldi bugungi salafiylikni e, ya'ni gazini berib turgan odamlar tagi boshlanishi noqonuniy boshlangan ularni bugun mana shunday noqonuniy turishlari uchun salafiylik da'vati yoyilib turishligi kerak oramizdan furqatlar chiqib turishi kerak man siyosiy tomonni aytyapman shar'iy tomondan gaplashishlikkaku inshaalloh robbil alamin har doim tayyormizda lekin biz musulmonlar siyosiy vaziyatni bilishimiz kerak siyosatni ichida bo'lmasak ham siyosatning ustimizda qanday o'yinlar o'ynashi mumkinligini bilishimiz kerak bizga foydaliroq jihat qaysi ekanligini tushunib olishimiz kerak ukraina bizga foydaliroq emas o'zbekistondagi musulmonlarga o'zbek musulmonlarga birodar oilangizda ota onangizga qilishingiz kerak bo'lgan yaxshilik foydaliroq mahmudni gapini quloqqa e, tepishligini eshitishingizdan ko'ra foydaliroq shuning uchun man sizga siyosatni aytib beryapman keyin yer olisha olmadi e'tibor beryapsizmi falastinda izrail davlati quramiz deb sultonlikni yiqitishdi işte bular sultonlik yiqilgandan keyin yana harakat qilishgan harakat qilib yana yerga harakat qilishganda o'ttiz uchinchi yilda otaturk parlamentda turib aytgan falastin yerlaridan kimlardir yer olmoqchi ekan biz bor ekanmiz stolga urib aytgan minbarga urib biz bor ekanmiz yer olisha olmaydi degan qattiq gapirgan bu gap sionizm tashkilotiga e, ya'ni qattiq ta'sir qilgan ular to'planib aytishganki bu turkiyani haliyam arab o'lkalarida ya'ni shartnomasi bor shekillik maxfiy quvvati bor shekillik deb xavotir qilishgan birdan yer orsak hujum qilib qolsa birlashib biz pach paçağı çıka, pachag'imiz chiqadi nima qilishimiz kerak bularni parchalashimiz kerak o'zlari qo'llab quvvatlagan muhammad ibn abdulvahob orqali saud oilasini qo'llab quvvatlashgan ular bu parchalanishlik uchun ularga xizmat qilgan lekin yanada ishonmayapti senislar ertaga davlat olsak bunaqa nimaga bu otaturk bunaqa deyapti bir buna narsaga ishonmasa bu gapni gapirmaydi degan rokfeller vafot etdi bir yuz bir yoshida shuni e'tiroflarini o'qingda o'sha şey e'tiroflarda aytganki bizni degan bizni maqsadlarimizni o'n o'n besh yil orqaga surdirib surdiryuborgan odam otaturk deb yozgan man ham buni tarjima qilib qo'ygandim o'shanda ko'pchilik tushunmagan nimaga ota turk buning maqsadlarini orqaga surib yuboradi desa ota turkni o'n besh yil ekan o'sha şey o'ttiz uchinchi yil parlamentda shu aytgan gapidan cho'chib bular yer olishlik uchun harakat qilmagan nima qilishgan ikkinchi jahon urushini tashkillattirilgan ikkinchi jahon urushi bo'lgan gitlerga qanaqa finans qilingan gitlerni qanaqa qilib taxtga ke olib kelingan uni nima qilib yo'naltirishgan hammasini tagida siyosiy o'yinlar bor va o'sha orqali davlatlarni ko'pi kuchsiz quvvatsiz bo'lgan paytida ba'zi oilalar katta mablag'ga ega bo'lgan va qirq sakkizinchi yilda stalin ularga yer berdi keyin hech kim hech narsa yani dey olgani yo'q 15 yil o'tgandan keyin lekin xilofatni ag'anaganligi va buni ag'dargan tashkilotlarni hech qachon befarq qoldirmagan ular xilofatni qayta tiklashi mumkin bo'lgan islom ummatini ichida harakat qiladigan jamoalar bo'ladi u jamoalarni biz nazorat qilishimiz kerak bu nazoratni qanday qilib qo'lga olamiz buni o'zimiz taklif qilib qo'lga olamiz degan qoidalari bor ularni aynan o'sha o'ttiz uchinchi yilda yo o'ttiz to'rt yo o'ttiz uchta germaniyada butun musulmonlar yig'ilishi bo'lgan germaniyada e'tibor beryapsizmi germaniyada bu yig'ilish bo'lgan butun musulmon o'lkalaridan katta rahbarlar chaqirilgan ota turk bormagan o'sha joyda xilofat masalasini ko'tarishgan va aytishganki bu xilofat masalasiga kim sijak baqadi deydiyu kim issiq qaraydi kimga интересно bu uni bilish uchun qilishgan keyin birodarlar mana shu masalalarni e, ya'ni liderligini liderligini hasan al banno tashkil qilgan tashkilot olishi mumkinligini hozirgi kunda ularning o'sha kundagi tahlili hozirgi kunda shu masalalarni e'tiborga olishi mumkin bo'lgan tashkilot hasanul bannoni tashkiloti ihvanil muslimin ekanligini bilishgan va buni buni iloji boricha o'sha faoliyatini nazoratga olish uchun salafiy qarash salafiy tushunchadagi g'oyalarni o'tga ham kiritishgan o'zi usmoniy xilofatni ag'darishlikdagi eng katta yutuqlari salafiylik salafiy g'oyalar bugun nima uchun biz birodarlarimiz deyapmizda lekin salafiylikdan odamlarni ogohlantiryapmiz o'ta xatarli tushunchalar birodarlar kimga xizmat qilayotganini bilmaydi ular bu salafiylik voqealari salafiylik tushunchalari har doim dushmanga xizmat qiladi hizbiylik ham shu hizbiylik o'ta man hozir hizbiylikka kelamiz va o'sha tashkilotda hasan al bannoning tashkiloti ihvanul musliminda o'zi hasan al banno sofiy bo'lgan tasavvufni eng katta namoyandalaridan qodiriy tariqami shoziliy tariqatiga ega odamlar bularning tushunchalarida salafiylik aralashgandan keyin ichkarida tafriqa boshlangan ya'ni ehvonni pachag'i chiqib ketgan shu bilan ho'p keyin ehvonni ichidan ehvon said qutblar ehvonni odamlari misrda said qutbni osishdi al ın bannoni otishdi bu voqealar rivojlanib rivojlanib taqiyddin nabahoniy degan asli falastinlik o'qituvchi sotsiologiya fanlari bo'yicha ilm o'qigan odam sotsiologiya bilasizlara ijtimoiy fanlar sotsiolog ya'ni karl marks sotsiolog bo'lgan lenin sotsiolog bo'lgan sotsializm sotsiolog -so -like g'oyalari har doim yangi ideyalarni revolyutsion yo'l bilan amalga oshirishlik tarafdorlari xilofat o'rnatishlik g'oyasini sekin sekin sudrab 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 taqiddin nabahoniyga yo'l ochib berishgan nima uchun ihvondan ajrab chiqishlik ehvonni yanada parchalash uchun said qutub bilan said qutub bilan o'sha şey zilol tafsiri zilolning muallifi misrda osilgan odam said qutub bilan taqiyddin nabahoniyni o'rtasida juda katta bahslar bo'lgan said qutub aytgan nabahoniyga san degan dushmanga xizmat qilyapsan bilmaysan san degan bugun bugun boshlagan narsangga yuz yildan keyin biz biz kelgan joyga keyin kelasan biz boshlagan joyga kelasan noto'g'ri qilyapsan degani tan olmagan u kishi keyin o'zining manhajlari programmalari e, islom nizomi demokratiya kufr kabi tushunchalar ya'ni o'zining harakatlarini yangitdan shakllantirgan shakllantirgan o'sha taqiydin nabahoniyni kitoblarini o'qigan bittasi namangandami keyin man suhbatlashganda manga aytyapti man aytdim unga man musulmon odamman birodar qur'on bizni dalilimiz sunnat bizning dalilimiz keling hizbiylikni islom diniga mafkura aqidasiga to'g'ri keladimi yo'q shuni gaplashamiz siyosatni qo'ying masjidda o'tiribmiz ataylab mana masalan bizdan taklif qilganda aytdiki masjidga ko'rishaylik biz anai mahalla komitetiga borish uchastkavoy xonasiga chaqirish kerak emas bizga bu musulmon birodarlarimiz masjidda samimiy gaplashaylik aytdim u aytyaptiki menga islom deyapti xilofat deyapti revolyutsiya orqali amalga oshiriladi deyapti de. islom inqilob dini deyapti de. inqilob dini islom deyapti shunaqa de. deyapti de. man aytdim dalil bormi bunga dedim shariatda dalil bormi qayerda bor islom inqilob dini desam bizga shunaqa o'rgatishgan ha o'rgatishgan bilaman bu gap kimniki taqidin nabahoniyniki taqiddin nabahoniy alloh rahmat qilsin inqilob orqali yechiladi bu gap islomda yo'q lekin siz bilan islom haqida gaplashyapmiz qur'on hadis haqida hadisda qur'onda islom inqilob dini degan gap bormi yo'q lekin bu gapni asosi bor men bilaman buni kim aytganligini kim aytgan degdi karl maks dedim jinni bo'lib qoldi qanaqasiga deydi karl maks sotsiolog bo'lgan kapitalda aytadiki jamiyatni ya'ni e, o'rnatish jamiyatni qo'lga olish yo'llaridan biri inqilob inkılap deydi inqilobsiz jamiyatni olish qiyin deydi inqilob qilish kerak deydi sotsiologlarni gapi bu taqidin nabahoniy davlatni to'ntarish orqali jamiyatga kelishlik inqilob g'oyasini hizbiylarga singdirgan bu g'oya hizbiylarni qayerda qanday faoliyat olib borishdan qat'iy nazar musulmonlarga faqat zarar berishiga xizmat qilgan qilyapti bundan keyin ham qiladi bu g'oya tushuncha bilan ular o'zlarini siyosatchiman deb o'ylaydi siyosatni se harfini bilmaydi qayerda nima qilayotganini voqealik fiqqini tushunmaydi o'zining gul umrini tamomiyla pachag'ini chiqaradi o'zinikini pachag'ini chiqarsa ham e, biz achinamizda oilasi dabdala bo'ladi mutlaqo jamiyatlarda jamiyatlarda bularning faoliyatlari orqali musulmonlar foyda ko'rmaydi shunaqangi saksonga yaqin psixologlari bor bularni saksonga yaqin tugun bor hizbiylikni qabul qilgan odamni birinchi tugun ikkinchi tugun darslari bor ularni dars har darsda ularga tugun tugiladi o'sha tugun saksoninchi tugun tugilgandan keyin bo'ldi hizbiy orqaga qayta olmaydi miya tugumi bo'lgan islom dini inqilob dini deb turaveradi o bu inqilob dini degan gap islomda yo'q islomda inqilob qilish yo'q inqilobni bugungi kundagi tilimiz xuruj islomda islomda dinimiz masalasida ulamolarga itoat qilish farz dunyo masalalarida shariat bizga man qilmagan masalalarda bir jamiyat bo'lib yasharkanmiz dunyo rahbarlariga dunyo masalasida bo'yinsunishlik farz nima uchun desa chunki intizomli musulmonlarning kelajagi intizomsiz musulmonlarnikidan ko'ra yutuqliroq bo'ladi qaytedan olib gapiryapsiz o'sha hizbiyla bilan bo'lgan bahsimizda ikkinchi aperkot udari yegan paytlarida ular nima qilishdi oxirida savol berdi mahmud suriyubordi surib olgandan keyin mikrofonni yoqib tashlagan meni gapimni chalkashtirib tashlashyapti manga savol berdi bir kishi hokimlarga itoat qilishimiz vojibmi deyapti hozirgi hokimlarga mana aytyapman hokimlarga itoat qilish masalasi qur'oni karimning mana bu oyatidan kelib chiqqan aaa ati ulloh va ati ur rasul va ulil amri minkum ulil amirdan kelib chiqqan ulil amrni ikki xil ma'nosi bor ibn abbos bu gapni gapirganlar qatoda bu gapni gapirganlar mujohid bu gapni gapirganlar bu oyatlarning ma'nosida ulul amirlar ahli ilmlar deyiladi agar ulul amirlar ahli ilmlar bo'lsa din masalasida ahli ilmlarga itoat qilish vojib ulul amir dunyo masalasida bo'lsa masalan meni hozir pasportim bor pasportim mesel bo'lmasa misol uchun chegaradan chiqolmayman nima qilishim kerak pasport olishim kerak pasport olishni manga vojib qilib qo'ygan jamiyat shariatda pasport olishim shartmidi asli yo'q edi dunyo ishlarida pasport olishga majburmanmi majburman nima qilaman itoat qilaman chunki pasport olsam dinim parokanda bo'lmaydi man bittasi bilan suhbatlashganman uni ham tayyor qilib qo'ydik qo'yib beraman eshitasizlar demokratiya kufr deyayotganlar nimaga pasport olding desam a manga zarurat deyapti bugun ana mahmudni ham o'sha şey oxiriga bitta bahsini qo'yib qo'yishdiyku bizga aytyapti demokratiya kufr deyapti itoat qilish joiz emas deyapti dunyo masalalarida man aytyapman shariatimizga zid bo'lmasa biz itoat qilamiz demokratiya bizga araj vosita shariatimizga zidmasmi amal qilaveramiz shariatga zid bo'lsa amal qilmaymiz hokim buyursa ham amal qilmaymiz hokim bizga aroq ichsa amal qilmaymiz lekin hokim aytsaki E, soat 9 yok, İş, yani. da ishga kelasan dan kech qolsang sanga oylik yo'q yoki jazo olaman desam unda 9 dan kech qolmaysiz ishga borasiz ya'ni sizga qarab turadi masalan deylik bitta vintelni burashingiz kerak to'qqizda borib itoat qilasiz unga shariatga zid bo'lmagandan keyin itoat qilasiz desam yo' kufr deyapti keyin man de, aytdim bo'pti san qo'lga tushding sudda sudda san advokat yollading joizmi shu desam ha joiz deyapti mahmud yuz dollar berib o'sha alekseyga ishlatsam nimaga joiz emas deyapti o'sha qonundan foydalanyapsanku san foydalansang bo'laveradimi desam o'ylanib qoldi javob bersa ikkala tomondan ham aper yeydi o'zi bilyapti o'zi aperkot aperko yeuibu ko'zlari g'ilay bo'lib bo'pibdi уe man aytdimki ha foydalansa bo'ladimi bo'ladi faqat deydi demokratiyani ulug'lamayapmanku ki deypdi kim ulug'layapti demokratiyani demokratiyani dinmas deganimizda ulug'lamayapmiz shunda ham biz dinmas deganimizda uni oddiy tizim deyapmiz bizni namozimizga daxl qilishga haqqi yo'q e'tiqodimizga daxl qilishga haqqi yo'q bizga haromni ichishlikka majburlashga haqqi yo'q uni biz e'tibor qilmayapmize shunda ya ham man sandan ulug'lash haqida so'ramayapman hop shu advokatni oldingmi ha oldim shuni olishlikni joiz deb bilyapsanmi bilyapman nima bo'ladi hech narsa bo'lmaydi ha shuni aytyapmiz biz demokratiyadan dinimizga zarar bo'lmagan o'rinlarda foydalanishimiz hech narsa bo'lmaydi aynan shuni aytyapman ular nima deyaptiki bizni gapimizni odamlarga xunuk ko'rsatish uchun montaj qilib demokratiya deganda de, ikkita erkakni uylanishligini ta'rif qilib olib ana abror ikkita erkakka uylanishlikni joiz deyapti deyishyapti tuhmatmi tuhmat inshaalloh dunyoda ham oxiratda ham javobgarligi bor buni demak hizbiylarning vazifasi nazorat bilan qilingan o'sha ehvonni şey, xataridan qo'rqib ehvondan bir bo'lakni ajratib olishgan kim edi taqiydin nabahoniy edi hozir taqidin nabahoniyni mushtahidi mutlaq deyapti mahmud chunki u o'zini ham mushtahidi mutlaq deydida o'shanin şey uchun unga oson ha shu şu, shunaqada shu endi mahmudlar mushtahidi mutlaq hizbiylarni ichida endi ko'ravering buyoq'dagi odamlarni ko'ravering man hizbiylar bilan gaplashib yuzga yaqin odam bilan gaplashdim bir dona bir dona qur'onni biladigan usullarni o'qigan bitta emas ikkita ekan ikki dona odam bilan gaplashdim usulni biladi qur'onni biladi o'tirib gaplashib oxirida aka okay. dedi man telefoningizni bering dedi man o'n sakkiz yil umrimni mana shu xatoga safladimmi ma dedi manga o'n sakkiz yil o'tirgan man aytyapman oy o takunu al afau takunu bu bashorat alloh taolo bergan bashorat bu albatta sizni ham vazifangiz bor o'sha doirangizda vazifangiz bor hadisni tushuntirib hammasini aytgandan keyin tan oldi samimiy faqat uni olib kirib zulm qilib uraverganlari uchun u bechora men haq bo'lsam kerak deb o'ylab qolgan man aytdim zulm zulm man hech qachon zulmni tarafini olmayman bu gapni qaytaraverganimdan keyin bu gapga qaytisha olmayapti endi ya'ni so'rasha olmayapti ular o'ylaydiki o'sha zulm qilgan zolimlar bilan abror bitta joyda ularga hazratni o'shalarga fatvo berdi deyaptiy uyalmasdan maqsadi nima o'sha zolim deb o'zlari bitta formulani to'qib olishgan o'sha formulaga hazratni ham e, aralashtirishga harakat qilyapti buni uchun kimdan foydalanishyapti şey hozir yusuf jumadan yusuf juma kim surishtiringlardi yusuf jumani kimligini surishtiringlar kecha bittasi bitta bitti rolikni tashlayapti şey manga eshitsam kamoliddin yo'ldosh turmada zonada mazlum bo'lgan odamlar haqida nimadir rolik o'qiyapti kamoliddin yo'ldosh surishtiringlar kimligini sunnat inkorchisi sahih hadislarni inkor qiladigan qur'onda yo'q narsa mutlaqo shariat emas deydigan odam ulamolar ularni dindan chiqqan deydi u nafaqat shoir yusuf jumani surishtiringlar oilasini sharoitini o'zini surishtiringlar man ben bilishim benamoz odam ya'ni najot istab kimga murojaat qilyapti mahmudni ikki kun vaqti qoldi ikki kundan keyin menimcha janozasini o'qiymiz majoziy ma'noda ya'ni man uni o'lishini ja orzu qilmayman alloh taolo tavbaga ulgurtirsin hizbiylarning kelib chiqish hodisasi bir ming to'qqiz yuz ellik uchinchi yil taqiiddin nabahoniy alohida tashkilot tuzdi o'zini hizbi tahrirni yetakchisi qilib e'lon qildi undan keyin abdulqadim zallum degan odam keyin boshqa keyin boshqa keyin boshqa hizbiylarning ilk jarayonlaridagi fatvolari mo'tazilalikdan boshlangan qadar masalasida mutlaqo teskari gaplari bor iso alayhissalomning nuzulini inkor qilish qabr azobini inkor qilish fiqiy masalalarda juda katta ishkonlari bor bularni keyin bu ishkonlar qayerga e, borsa rahbarlar tomonidan tazyiq ulamolar tomonidan raddiyaga uchrayverib uchrayverib bular isloh harakatida bo'lib ko'p narsani o'zgartirishdi e, keyin hozir endi bezrayib aytyapti yo' u narsalar bizda yo'q u narsalar bizda de yo'q deb ayollar bilan qo'l berib so'rashish ya'ni ayol kishi halifa bo'lib qolsa u ham mumkinligi e, hatto kofir bo'lsa ham halifa bo'lsa bo'ldi uni o'rnatib olishimiz bu g'oyalarning hammasi bor boshlanishida bor edi keyin bu shar'iy istilohni noto'g'riligini bilgandan keyin to'g'rilashdi masalan mahmud bilan gaplashib bahslashganingizdan keyin keyingi suhbatini eshitingda o'sha bahsda o'rgangan narsalarini keyin yoshligida yodlaganda gapirishga harakat qiladi kecha o'qidi o'zi kecha ya'ni u o'qish ham yo'q kecha eshitib oldi bo'ldi hizbiylarni nima uchun jazolanadi hizbiylarni shunaqangi qilib yo'naltirib qo'yilgan asosiy maqsadlar ya'ni islom axloq dini emas deyapti bir joyda so'rangda hizbiylardan so'rangda islom axloq dini emas islom siyosat deydi siyosatning asli nima sotsiologlarni ishi u sotsiologlar odamlarning siyosiy ongini o'rganib shu asosida davlat qurishlik davlatlarni parchalashlik uchun rejalar tuzadi bu miyaga bu fikrini miyaga kiritib qo'ysa u fikr kirib qolgan miya qayerga borsa tupikka kiradi chunki voqelikni to'g'ri tahlil qilmaydi bu orqadan qo'llab quvvatlab turiladi qachon musulmonlar bir joyda rivojlansa ozgina imkoniyat topsa bularga kuch beriladi bular boshlaydi hozir nimaga musulmonlarda islohot bo'lyapti musulmonlarning holati yaxshilanib boryapti a ko'pchilik tushunyapti hatto o'sha qurol ko'targan odamlar ham xatolarini tushunyapti qurolga da'vat qilish oqibatida musulmonlarni parchalashlik ishlari nihoyasiga yetib qoldi endi musulmonlar qurol ko'tarishlik noto'g'riligini bilib turibdi endi nimaga birdan hizbiy kuchayyapti nimaga e, provokatsion gaplarni резкий radikal fikrlarni gapiryapti mahmud o'zidan o'zi uz gapiryapti deb o'ylaysizmi yo'q u o'tirgan stolni orqa tomonida yigna bor <laughs> unga sanchishyapti gapir gapir deyishyapti ular gapirsa o'sha ko'pincha o'sha mazlum bo'lgan odamlar ichidagi alamini olish uchun shunaqa narsalardan najot kutadi va yana o'sha muammoga tushadi mazlum bo'ldingiz tamomda mazlumlikni man taraf ya'ni mazlumni tarafdoriman zolim tarafdori emasman lekin nimaga zolimdan yegan kaltagingizga sizga o'sha zolimdan kaltak yema degan odamlar bilan urushyapsiz nimaga sizga biz aytyapmiz zolimni qo'liga tushma tushma zolimni qo'liga san natijaga emas san natijaga harakat qilma san vazifangni qil olloh buyurgan ishni qil olloh nima buyurdi sanga nimani kıl. qilolaysan o'shani qil qilolmaydigan ishingni qilaman deb zarar berma zarar berma bittasiga aytdim haqiqatda duxingiz zo'r gap yo'q yigirma yil o'tirdim deydi qaysi zonada bo'ldingiz desam hamma zonada bo'ldim deydi qorovul bozor degani bor palasati deydi eng oxirgilari o'sha yorqa boradi особый опасныйри palasa kiydiradi o'shangacha bordim deydi ha yani, gap yo'q духingiz zo'r ekan dedim lekin nima natijaga erishdingiz uyimga kelsam xotinim uyga kiritmayapti deydi erishgan natijasi shu uyimga kelsam xotinim uyga kiritmayapti deydi o'zi особый опасный сgacha borgan дух gap yo'q maлadеs oka dedim duxingiz alloh taolo muborak qilsinda lekin jasad ham bo'lishi kerakda duhga yarasha sakrab qo'yib ringga chiqib olib qarasangiz nari yoqdan taysin kelyapti ayni kuchga to'lgan payt uni duxi yo'q mayli yani, duxi yo'q musulmon ham emas deng misol uchun deylik klichka kelyapti lekin uni jasadi bor siz duh bilan ringga chiqib olib ollohman bilan sindirib tashlayman desangiz siz professional emassiz u professional o'zini sohasida a kuch to'plab keyin chiqish kerakmi o'sha ringga yo sakrab ketaverasizmi nima uchun aytyapman buni men dedim bunga siz o'zingizni vazifangizni qiling oilangizni vazifasini qiling oilani tarbiyalang xotiningiz uyga yüz, uyingizga kiritmayapti olamni buzyapsiz bo'sh kallasi ishlamay qolibdi boshini ushlab qolibdi ha nimaga desa hizbiylarni ertaga indinga mana xilofat o'rnatar ekan ozgina qolibdi o'shanga e, u nima qilishni bilmayapti ekan mana shunaqa bir birlarini aldab yuraveradi havolantirib ey manga qara san o'zi hojatga borishlikka ruxsat so'rayapsan o'zing borolmaysan qanaqa qilib seni seni qanaqasiga u e, bo'sh <laughs> san haqingda o'ylaydi o'sha kun şey keldi masalan deylik mana shu birinchi aprel kuni yoki birinchi fevral kuni xilofat o'rnatilar ekan tayyor ekan hamma narsa mahmudjon ham tayyor ekanlar hozir soch soqollarini tekislab o'rnatarkanmiz xalifa qilib hammasi ishonadi shu gapga chunki ishonmoqchi bo'lib turgan gapi shu o'zi mana hozir shunaqa psixologiya olib kelingan man buni sizlarga ertak aytmayapman bor bu mana hozir hamma odam nimani eshitishni xohlaydi hozir hamma odam koronavirusni davosini topildi degan gapni eshitishni xohlaydi topildi desin yolg'on bo'lsa ham eshitib mazza qilgisi keladi odamni o'zi yolg'on yolg'onligini bilib ham turibsiz lekin shunaqa desa oh maza qildim deysiz psixologiya bu psixologiya ham shu xilofat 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 deyavurib deyvurib deyavurib xilofat birinchi fevral kuni ekan desa to'rttasi aytsa bir biriga qarab irshayib qo'lsa sigareta chekib noi chekib bir biriga bir qarab oh zo'r bo'lar ekan ana biz yetib keldik birodarlar sabr mahkam turamiz deydi birinchi fevral kuni hech narsa bo'lmaydi hech kim hech narsa bo'lmaydi mahmud chiqib olib bugun yana gapirayotgan bo'ladi bugun ana yana birodarlarimiz qamaldi varaqa tarqatinglar degan edik varaqa tarqatib qo'lga tushibdi ey musulmonlar zolimlarga o'lim nimaga mazlumlarga qaramayapsizlar deyaveradi abu solih zo'r gap gapirguvdi men ham bir ikkita joyda shuni haqiqatda aytdim voy musulmon birodarlar deganidi de. siz o'zbekistonda hizbit tahrirni bunaqangi provokatsiyasiga aldanib varaqa tarqatsangiz qamalasiz chunki qonunda bu sizni qamaydi kam, ho'p mahmud nima qiladi post qo'yadi sizga yordam bermaydi hech narsa qilmaydi u yangi post qiladi yangi jonli efir qiladi aytadiki palonchi qamaldi sen san qamalasan ketdi oilang ham rasvosi hammani boshiga balo yog'dirasan onang yig'laydi dadang qayerqa borishni bilmaydi man masalan qo'limda bo'lsa man yordam berarman ho'p meni ham shu zonalarga borib ishim tushgan ba'zi yaqin odamlarim ichkarida o'tirganni ko'rgani borib holatlarni ko'rganman bechora yetmishga kirgan kampirlar olloh rahmingiz keladi olloh ularni ajrini bersin o'n sakkiz yildan berin ichkarida o'tirib olib faqat oilaga zakaz yozadi to'rt pachka sigaret qazi falon narsa keyin disk o'shanaqa narsalardan uyga yozadi onasi yetmish beshga kirgan bechora kampir katta anaqa setkalarga o'sha non yong'oq hamma narsani soladida keladi zonaga taksi qilib birovdan pul olib qarz havola qilib kelgandan keyin ikki kilometr joyga moshina bormaydi arava hech narsa yo'q o'sha setkani ko'tarib kampir bechora sudrab olib boradi ichkarida hizbiy janoblar o'tiribdilar biz sabr qilyapmiz xilofat o'rnatamiz deb mana onaga kimni rahmi keladi ki, bu onaga kimni rahmi keladi ki, ularni rahmi kelmaydi ular zakaz yozadi uyalmasdan uyga zakaz yozadi onasiga manga falon narsa olib keling pistan narsa olib keling ular kurortda o'tiribdi mahmudga o'xshaganlar shu mahmud hozir ofisda o'tiribdi bitta musulmon qamalsa bu yerda bo'ldi unga post qilish uchun imkoniyat tug'ildi bo'ldi biz qachon bu musulmon bolalarimizni bularni changalidan asrab qolamiz mana shu basharasini ochishi bilan bizga nima qizig'i bor aslida keragi yo'qku ba'zilar g'iybat piybat deyapti piybat ham emas g'iybat ham emas bu xorazmda madrasada nars berardim bir kuni qozi domla o'sha zonaga kirib turar ekan xorazmni zonasiga avvalam aytib bergandi hozir o'rni kelgani uchun aytib beraman hizbiylarni nima de... uchun biz islom ummatining zarar kunandasi deyapmiz ularni tabiatini sizlarga tushuntirib beryapman qozi domla aytdiki siz ham yuring dedi men bilan birga shu bir oydami ikki oyda bir bir kirar kirarekan u kishi suhbatlashgan kirdim birga kirdik bir ikkita odamlar keldi gaplashdik o'tirdik endi man haqiqatdan meni ham ko'nglim bo'sh rahmim kelyapti cho'ntagimda ozgina pulim bor mo'ljallayapman endi mana kamera pamera yo'qmikin u bechora musulmonda baribir endi shunga bir ikki so'm pul berib ketaman deb turibman keyin qozi <laughs> aytdi yo'q hey, hey. yaxshi ham bermabsiz qolardiz o'sha yerda deydi keyin ichkarida de, hmm, meni gaplarimni eshitib turibdi haligi xodimlar ham xodimlar ham anaqa bo'lyapti oxiri keyin aka dedi bitta вообще ashaddisi bor dedi gaplashasizmi shu bilan dedi ashaddiysini olib keling dedi eng ashaddiysi hech qachon qaytmayman degan olib keling gaplashamiz olib kelishdi gaplashdik aka nima man hizibni haq yo'l deb bilaman dedi qateda anaqa qilgan shu chaqchi imomdan chiqqanimda bir kishi manga aytgan shu bilan hizibni haq deb bildim ergashdim ungacha namoz ham o'qimagan qur'ondan nima o'qigansiz muallim sonidan ozgina bilaman nima qilamiz endi qur'ondan bilmaymiz ho'p bo'lmasa mantiqan gaplashamizmi ha mantiqan ham gaplashaz siyosatdan yo'q mantiqan ho'p siz dedim hizbit tahrirni eng to'g'ri yo'l deyapsiz to'g'rimi ha deyapti hizbit tahrir eng to'g'ri yo'l ekanligini bir necha yo'llarni o'rganib chiqib keyin qaror qildingizmi yoki to'g'ri sizga roba ro'baro bo'ldi hizbit tahrir qabul qildingiz shu bilan hizbit tahrir bo'ldigizmi desam ikkinchisi dedi to'g'ri manga hizbit tahrir ro'baro roba bo'ldi ungacha ko'chada yurgan hamma ishni qilib yurgan o'zi ko'chada yurgan hizbit tahrir unga chiroyli ko'ringan bo'ldi bu o'zi asli psixologiya o'zini yurgan hayoti juda orqadagi hayot bo'lgan ya'ni shar'iy nuqtai nazardan dinni bilmaydi shariatni tushunmaydi ibodatdan uzoq hizbit tahrir orqali bu islomni ba'zi jihatlarini ko'rgan ya'ni shu bilan bo'ldi hizbit tahrir ajoyib din deb qo'liga tushgan man aytdim aka dedim siz hizbit tahrir jamoasiga o'xshagan ideologiyalardan misrni o'zida yigirmaga yaqini bor hozir shu ihvonlar hizbit tahrirni dodalari ya'ni hizbit tahrirni bir tiyinga olmaydi ihvon ehvonni odamlari ilm o'qiydi ehvonni ichida qovurimasa deyarli bo'lmaydi muhaddis maslari nodir bo'ladi fiqhni usulni siyosatni buyog'idan kirib u uyog'idan chiqib ketadi adabiyot she'riyat san'at hamma narsani biladi ha ularni g'oyalarini ko'rsatsam aka tashla bu, bu desam o'ylanib qoldi haqiqatda dedi mantiqan gaplashyapmiz bilan keyin bularni usuliga o'tdi bular aytadiki masalan jamiyat buzuq bo'lib ketdi bu buzuqlikni isloh qilish uchun yagona yo'l hizbit tahrir yo'li и xalifa deydi xalifani o'rnatib olsak keyin nima qilarmiz hamma yo'lni isloh qilamiz deydi ho'p dedim uyda farzand bormi ha uylanganida e, taxminan qizi ikki yoshmi shunaqa ekan qamalgan edi onasi qolib ketgan qizi qolib ketgan qiz tug'ilgan ikki yosh bo'lgan bu yigit yigirma yildan o'tiribdi yoki o'n sakkiz yildan beri o'tiribdi yili aniq eimda yo'q shunda qiz qancha nechi yosh bo'ladi yigirma yosh qizi yigirma yosh ona qarib qolgan ayol uyda manga aytyaptiki ayol qizlarni diskotekalari tungi e, barlar mana shunaqalar bo'lib yotibdi o'sha yerda hamma buzg'unchilik bo'lyapti unga nima qilishimiz kerak deydi man aytdim qizingiz yigirmaga kirdimi ha kim bilan turibdi hozir ona onam bilan xotinim bilan erkak bormi nazorat qiladigan uni yo'q hozir qizingiz diskotekaga ketib borsa kim aybdor bo'ladi diskotekani ochgan aybdor bo'ladimi bu yerga o'tirib olib xilofat o'rnataman deb qizni betarbiya tashlab qo'ygan siz aybdor bo'lasizmi desam bechora yig'lab yubordi mana shu gapga He, siz dedim sizni hozir bo'yningizdagi zimmangizdagi vojib borib onangizni xizmatini qilish qizni tarbiya qilish o'sha qizni ko'chada shundoq tashlab kelsangiz kim unga tarbiya beradi tamomda muslima qizlarimizni onalari alloh umrini uzoq qilsin tarbiyasini beradi lekin farazan deyapman otasi yo'q qiz yigirmaga kirib qoldi bilasizmi nima bo'ladi kim javob beradi unga u barni ochgan odam dunyoda ham oxiratda ham jazosini olaveradi lekin o'sha qizni betarbiya qo'yib bu yerda o'tirib olgan siz javob bermaysizmi siz bo'ldi kvorda turibsizmi siz bularni oilalaridan bunaqa hodisalar bo'lganlari ko'p to'g'ri birodarlar alam og'ir narsa ular boshiga kelgan zulmlar og'ir ish uni hech kim oqlamaydi man qayta qayta aytyapman bunaqangi e, og'ir zulmlar oqibatida juda ko'pchiliklari o'zidan o'zi shuni haqman deb o'ylab qolgan chunki zulm ko'rgan zulm ko'rganim uchun haqman deb qolgan asli unaqa emas zulm javobi alohida san ham zolim bo'lmasliging kerak ya'ni nafsingga zulm qilmasliging kerak oilangga zulm qilmasliging kerak onangga zulm qilmasliging kerak farzandingga zulm qilmasliging kerak san ham zolimsan shu ma'noda bular oilalariga zulm qilgan odamlar mahmud bilan gaplashib ko'ringdi mahmud shariatni o'rnataman deyapti o'ziga shar'iy asos qo'yilsa aylantiryapti qochyapti erdon degan bir akamiz bor bu kishi o'sha paytda kirib chiqib yurgan zonalarga bittasiga borib bitta qizbiyga chiq men o'zim yordam beraman uzr tavba qil deb yozib qo'yaver hech narsa qilmaydi bu san yoz shariat sanga buni yo'lini o'rgatyapti noto'g'ri qasam bo'lsa buzsa bo'laveradi kafolat to'laysan ketasan bo'ldi bor oilangga borib oilangni qara borganingda menga uchra chiq man sanga yordam beraman dedim deydi bu o'sha safarlarda yurganda aytib beryaptida bularni tabiati shunaqa hizbiylarning islom ummatidagi eng zarar kunanda odamlar bo'lib qolishligiga mana shunaqangi usullar bilan harakat qilingan orqasida aniq islom dushmanlari turganligi aniq shu bir kun deydi diniy idorada tursam bir kishi so'rab kelibdi meni chiqsam o'sha odam deydi uzr so'rab chiqibdi xullas keyin bunga aytibdi erdonga erdon akaga meni chiqing chiqing dedingiz c kelib hayotim umuman izdan chiqib ketibdi man yana birorta jinoyat qilib qamalib ketaman ketaman yana deyapgi emish nimaga desa hayotim juda og'ir deyaptgan emish nima bo'ldi desa u ham shu ayolim uyga kiritmayapti kirgizgan uyga qizi turmushga chiqa olmay qolgan nimaga mahallada yomon otlik qilingan u zulm man uni tarafini olayotganim yo'q lekin o'sha şey hizbiy shu voqealarni voqealik ma'nosida ko'rish kerak edi na o'zi bir dinga foydasi tegmadi va na oilasiga bir foydasi tekkani yo'q faqat zarar virus tarqatdi bular ayol domda turar ekan ikki xonali domda kelsa kelganda aytibdiki mana balkonga joy qilib qo'ydik senga yigirma yil balkonda yotasan ovqat kerak bo'lsa bir kosa ovqat beramiz bir birda non beramiz bo'ldi boshqa narsaga aralashmaysan lekin e, bizga faloncha pul topasan o'sha pulga yangi dom olamiz mana bu qizim sani deb turmushi ham bo'lgani yo'q buni ya'ni oila shunaqa darajada parokanda chiqib ketdi it hayotida yashayapman man meni chiqing chiqing yaxshi bo'ladi dedingiz manga ichkari yaxshi ekan deb ketdi deyapti ya'ni shunaqa tushunchaga shunaqa vaziyatga kelib qolgan bular xizbu tahrirni g'oyalari ajoyib deb ko'rsatayotgan mahmud sizlarga illuziya ko'rsatyapti yosh ukalarimiz tushunmasligi mumkin illyuziyani ko'zboylag'ichlik ko'zingizni boylab bir narsani ko'rsatyapti siz o'shaning illuziyasiga ishonib borsangiz mana aytib berayotgan real hayotdagi voqeaga uchraysiz boshqa hech narsaga uchramaysiz o'zingiz uyoqda tursin oilangizni parokanda qilasiz ukalarim ko'zingizni oching mahmuddan bir so'rab ko'ray masala deb o'zingizni xatarga qo'ymang kecha aytdik biz yuragingiz yoki ko'zingiz kasal bo'lsa qossobga borib shu ko'zga bir qarab qo'ying demaysizku nima qilay ko'zga qo'y yog'i surtab qo'y desa amal qilmaysizku ko'zingizga doktorga borish kerak mahmudlar doktor emas qossob ular o'ta sharafsiz qossoblar mana hozir ikki kun muhlati qoldi kuzatib turing aytgan gapidan hozir qanaqa qilib aylanib chiqishligini bular planini tuzyapti lekin birodarlar mana hozir shu yerda ancha birodarlar kuzatib turibdi buni birgalashib biz bularni asl basharasini ochishimiz kerak hamma olloh ajr bersin juda katta rezonans bo'ldi shu e, mahmudni qilgan tuhmatiga qarshi bu rezonans to'xtamaslik kerak yana natijaga bularga asl basharasini ko'rsatishimiz kerak chunki birodarlar omonat bu hayot umr omonat o'g'lingiz qizingiz akangiz yaqin atrofingizdagi kimdir bularning tuzog'iga ilinib qolmasligi aytib bo'lmaydi ilinib qolishi mumkin uni oldini olish uchun ularning asl vaziyatini tushuntirishimiz kerak hizbiylik shu birodarlar ya'ni osmono'par va'dalar bilan islom ummatini irishuchun o'ylab topilgan yo'nalish gaplashsangiz xilofotni biz o'ylaymiz faqat deydi qayerda sen o'ylaysan kecha aytdim man mahmudga hozir halifa bo'lsa pachag'ingni chiqaradi seni hozir aytgan gapingga pachag'ingni chiqaradi keyin hizbiylarda fikr doira fosil doira bitta joyga aylanib kelaveradi masalan bir odam haqida yoki bir ilm haqida gapirsangiz u ilmning o'zidan olish kerak bo'lgan samarani bir chekkaga tashaydida unday bo'lsa nimaga manaqa unday bo'lsa nimaga falon haqqa gapirmadi deb ketaveradi kecha bir gapni yapı gapiryapman gapimni bo'lib aytyaptiki mana shu joyda mana bu masalaga to'xtalib keting deyapti mahmud nimaga to'xtalaman u masalaga nima aloqasi bor sal kengroq gapiring deyapmanda deydi mahmud aytgan masalaga to'xtalib ketsam kengroq gapirgan bo'lar ekanman fosil doirani ko'ryapsizmi man man kengroq gapiryapman o'zi u xohlagan gapni gapirmaganim uchun mana shu masalaga to'xtalib keting shunda sal kengroq bo'ladida de deydi ya'ni fosil doira birodarlar ularga ularga ergashadiganlarni doirasi fosil ehtiyotimizni qilaveramiz o'ttiz uchinchi yildan keyin nima bo'ldi debdilar holis sayfullo o'sha otaturkni şey, e, gapidan keyin osh yer olish planlarini cho'zishgan keyin ya'ni ya'ni o'sha şey, sionizm tashkiloti globalistlar bilan shartnoma qilingan bular orqali haqiqatda bu arab o'lkalari musulmon yurtlarida shartnoma bormikan yashirin deb buni o'rganishga o'n besh yil ketgan